sizlar ham ko'rdinglarmi qizlar mahrga uy so'rayotgan ekanmi agar shunaqa uy so'raydigan yani, qiz sizga uchrab qolsa mana shu oltmish ikki kvadrat metr tayyor mebellari bilan kvartiramizni sekin ko'rsatib yz bo'ladi ko'ryapsiz hamma narsa yangi qilib qo'yilgan remontlari ham yangi endi keling bu buyoqdan kiraverish asosiy eshigimiz bo'ladi bu yoqda qo'shimcha garderob qilib qo'yilgan kiyimlarni qo'yish uchun va alohida hojatxonasi alohida bu yoqda yuvinish xonasi ham joylashgan endi bu yoqdan farzandli bo'lganinglarda mana bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonasini ko'rasizlar olibkil kamerani ukam bu yoqdan bo'lsa bizar kattagina bitta mehmonxonani ko'rishimiz mumkin televizorlargacha hammasi yangi qo'yib qo'yilgan dиванный zona endi sekin astalik bilan mana balkonga chiqamiz oshxonamiz balkonga ko'chirilgan bu yoqda ham ovqatlanib o'tiriladigan stol stul zona qilingan bu yoqda mebel texnikalari hammasi yangi qilib qo'yilgan bu yoq tarafda ko'rsatib o'tadigan bo'lsak katta mana holodilник bilan birgalikda bo'yapti qadrdonlar ho'p qayerda ekan deyapsizlarmi bu uyimiz hozir tashqariga chiqib sizlarga batafsil ko'rsatib beraman sizlar ko'rgan kvartiranglar mana mana shu domimizni 3 qavatida bo'ladi. endi oldi tarafini ko'radigan bo'lsangr chiroyli bolalar o'ynash uchun maydonchalar qilib qo'yilgan va kvartirani sotib oladigan bo'lsanglar sizlarning avtomobilinglar uchun bitta joy mana mana shu naqd turadi ho'p manzil qatta ekan deyotgan bo'lsanglar uchtepa tumanida joylashgan mo'ljal bu tarafimizda uchtepa hokimiyati bo'ladi va bu yoqdan chiqadigan bo'lsak safiyani zavodiga chiqamiz lokatsiya juda ham zo'r joyda joylashgan har tomonlama qulay narxi nechi pul ekan deyapsizlari qadrdonlar to'qson ming dollar so'rashyapti uyni egalarini o'zidan baraka qilaverasizlar pastda nomerlarini qoldiramiz